Mana aziz muhlisler sotiladigan qirg'iz ko'chalari bor edi. Shu 10 oy 1 yosh atrofidagi ko'chalar. Shu sotiladigan edi. Narxini 12 milyondan davomimiz, hammasini olganga yana kelishtirib beramiz. Hozir orqalardan ham olamiz. Lekin yeb ichishi yaxshi. O'zgarishi yaxshi. Do'st azgina boquvdan sal qoldi bizda. Yemish yetkaza olmay qoldi. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolisi.